Qaytganlarning 3-qismi sotildim, qaytdim aka. Necha pul talon kelib qaytdi? Yili nechi? 21. Telefon nomeringiz? 803 0509. Mayli aka, salomat bo'ling mana. Sotilgan va qaytganlarning 3-qismi sotildim, qaytdim aka. Mayli. 3-qismi 2 noyabr. Aka, sotildim, qaytdimi? Necha pul salon kelib qaytdi aka, sir bo'lmasa? 7,5. Yil nechi? Telefon nomeringiz? 93 474 05. Salomat bo'ling aka, ishlaringizga omad. Xo'p, barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini Mirkibek. Aziz obunachilar, yangi haftada 2 noyabr sanasi, 2025-yil yakshanba kuni Buxoro avtomobil bozoridan sotilmasdan qaytib chiqayotgan avtomashinalarimizni videosi bo'ladi. O'ylaymizki, sizlarga ma'qul keladi degan umiddaman. Sotilmasdan qaytib chiqayotgan avtomashinalarning telefon raqamlarini olishga harakat qildik. Ko'rasizlar, ma'qul kelsa bemalol telefonlashib xarid qilishlaringiz mumkin. Taklif berish bizdan, qarorni qabul qilish sizdan, azizlar. Bek Buxoro Instagram kanaliga ham obuna bo'lishni unutmanglar. Musofirdagi akalarimiz sog' salomat oila bag'riga yorug' yuz bilan kirib kelishlik va niyat qilgan avtomashinangizni egasi bo'lishlik hammamizga nasib ro'za deb qolamiz. Sotilgan va qaytgan avtomashinalarning 3-qismiga marhamat, azizlar. 2 noyabr 2025-yil yakshanba kuni Buxoro avtomobil bozoridan. Sotilib qaytdim aka. Qaytyapti aka. Necha pul savdom kelib qaytdi? 5300 dan qaytaramiz. Yili nechi? 14. Telefon nomeringiz? 91. Ayting. 925 86 86. Salomat bo'ling aka, ishlaringizga omad. Mana Nexia 2. Akajon, sotilib qaytdimi? Qaytdi aka. Necha pul savdom kelib qaytdi, sir bo'lmasa? 13 300 dan. Yili nechi? 24, 23 24. Telefon raqamingiz? 90lik. 710 31 73. Salomat bo'ling akajon, ishlaringizga omad. Gentra avtomat. Aka, sotilib qaytdimi? Qaytdi. Necha pul savdom kelib qaytdi? 8000. Yili nechi? 20. Telefon nomeringiz? 99lik 046 86 90. Salomat bo'ling aka, ishlaringizga omad. Mana. Hoji aka, sotilib qaytdimi? 6,5. Yil nechi? 13. Barakasini bersin, 6,5 ga berilibdi. Damas sotilib qaytdimi, yigitlar? Necha pul savdom kelib qaytdi, sir bo'lmasa? 6800. Yil nechi? 24. Telefon nomeringiz? 96 77 0094. Salomat bo'ling, ishlaringizga omad. Mayli. Aka, sotilib qaytdimi, yaxshimisiz? Necha pul savdom kelib qaytdi? 8,5 berildi. 8,5 ga berilmadi. Yil nechi? Telefon nomeringizni ayting. 91. Ayting. 410 44 64. Salomat bo'ling akajon, ishlaringizga omad. Mana. Akajon, sotilib qaytdimi? 11 dan qaytdi. 11 dan qaytdi. Yil nechi? Telefon raqamimiz? 95 608 08 80. Salomat bo'ling aka, ishlaringizga omad mana. Aka, sotilib qaytdimi? Necha puldan qaytdi? Yili nechi buni? 23. Aka, sotilib qaytdimi? Necha puldan qaytdi? 12 ming. 12 ming. Yil nechi? 24 ming kilometr. Telefon raqamimiz? 91 979 73 77. Salomat bo'ling akajon, ishlaringizga omad. Mana. Akajon, sotilib qaytdi. Motors yedini. Aha. Sog'ligingiz yaxshi. Necha puldan? 2012 yili. Necha puldan qaytdi? 4700. Telefon raqamimiz? 99lik 702 86 86. Salomat bo'ling akajon, ishlaringizga omad, charchamang. Mana. Aka, sotilib qaytdimi? Nechiga baraka bo'ldi? Zo'r. Sotdingizmi? Necha puldan qaytdi? 5900. Yil nechi? 15. Telefon raqam? 99lik 155 21 91. Salomat bo'lasizlar, ishlarga omad. Mana. Nexia sotilib qaytdimi aka? 4,5 dan qaytdi. Yili nechi? 11. Telefon nomer? 88lik 830 06 88 aka. Mayli akajon, salomat bo'linglar, oq yo'l. Mana Nexia 2. Akajon, sotilib qaytdimi? Necha pul savdoni ko'rib qaytdi? 11 ming. Yili nechi? 23. Telefon nomeringiz? 94 321 92 93. Salomat bo'ling akajon, ishlaringizga omad. Mana. Akajon, sotilib qaytdimi? Necha pul savdoni ko'rib qaytdi? Yili nechi? 24 aka. Telefon nomeringiz? 99 709 15. Salomat bo'ling akajon, ishlaringizga omad. Aka, sotilib qaytdimi, yaxshimisiz? Necha pul savdoni ko'rib qaytdi? Yili nechi? 2020. Telefon raqamimiz? 97 282 99 77. Salomat bo'ling akajon, ishlaringizga omad. Mana. Oq Cobalt. Cobalt sotilib to'g'ri qaytdimi? Necha pulga tashlading? Sotildim, qaytdim, salom alaykum. Necha pul savdoni ko'rib qaytdi? 4,5. Yil nechi? Telefon nomeringizni ayting. Kerak emas, ha, mayli aka. Sotilib qaytdimi aka? Qaytdi bu aka. Necha puldan qaytdi? 5400 dan. Yili nechi? Buni yili 13. Telefon raqamimiz? 99lik 505. 99 93. Mayli akajon, 5,5 ga beramiz. Salomat bo'ling. Mana. Aka sotildim qaytdimi? Aka sotildim qaytdimi? Hech pul savdon kelib qaytdi sir bo'lmasa. 12800 yili 25. Telefon raqamimizni ayting. 91lik 415 02 00. Salomat bo'ling. 25. Mana. Sotilib qaytdim akajon, ishlar yaxshi. Qaytardik aka. Hech pul savdon kelib qaytdi. 4000 qaytdi aka. Yili nechi? 12. Telefon nomeringizni ayting. 91lik Ayting. 920 72 02. Salomat bo'ling akajon. Mayli, charchamanglar aka. Sotildim qaytdim uka. 200 desa beramiz aka. Aha, yili nechi? 20. Avtomat. Avtomat. Telefon raqam. Kraska родной 94 734 48. Salomat bo'lasizlar, ishlarga omad. Gentra. Akajon sotildim qaytdim, assalomu alaykum. Qaytdi. 2018. Avtomat Gentra. Avtomat Gentra. Nechi pul savdoni ko'rdi? Hammasi narsasi bor. 200 bilan savdosi bor. Kelishtirib beramiz. Barter ham bor. Telefon raqamimizni ayting. 90lik 712 00 09. Salomat bo'lasiz, ishlaringizga omad tog'ajon. Aka sotildim qaytdimi? 10x. Sog'liq yaxshi. Nechi puldan qaytdi? 13 ming dollar. Yili nechi? 12,5 qilinglar. 23. 23. Telefon raqamimizni ayting. 94lik 548 26 06. Eng fulimi bu? Bek Buxoro YouTube'ga. Mana 10x. Xo'p, akajon sotildim qaytdimi? Qaytdi. Hech pul savdoni ko'rib qaytdi. 6,5. Yili nechi? 2013. Telefon raqamimizni ayting. Polni родной 94 328 87 87. Mayli akajon, salomat bo'ling. Cobalt mexanika. Akajon sotildim qaytdimi? Sotildi. Nechiga baraka bo'ldi? 8800 ga. Yili nechi? 20-yil. Barakasini bersin, zo'r. Mana. Aka sotildim qaytdimi? Hech pul savdoni ko'rib qaytdi. 5800. 5800. Yil nechi? 2015. Telefon raqamimizni ayting. 99lik 312 47. Salomat bo'ling akajon, ishlaringizga omad. Tog'a sotildimi qaytdimi? Hech pul savdoni ko'rdi berilmadi. 12,5. Yili nechi? 22. Telefon nomeringiz? 710 13 949. Kodi? 90. Mayli, salomat bo'ling. Gentra avtomat. Aka sotildim qaytdimi? Nechi pul savdoni? 1000dan qaytdi. Yili nechi? 2015. Bir kruv yurgan. Telefon nomer? 99lik. Ayting. 160 17 24. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Tog'a Labo sotildim qaytdimi? Nechi puldan qaytdi? 800 dan. Yili nechi? 16. Telefon nomeringiz? 94 246 88 80. 4800 dan qaytdi. Bu kaltasidanmi yo'q? Kaltasidan. Kaltasidan yomon emas. Akajon Gentra sotildim qaytdimi? Qaytdi. Nechi pul savdo ko'rib qaytdi? Sir bo'lmasa. 7400. Yili nechi? 15. Telefon raqamimiz. 95lik. Ayting. 049 15 15. Salomat bo'lasiz akajon, ishlaringizga omad. Gentra. Tog'a sotildim qaytdimi? Qaytdi. Nechi pul savdo ko'rdi? 3000 ko'rdi. Telefon raqamimiz. 90lik 414 53 33. Yili nechi dedingiz? 11. 11. Barakasini bersin. Sotildim qaytdimi akajon? Qaytdi akajon, yili Nechi? 10. Aha. 288 ming yurgan to'liq родной. Nechi puldan? 3000 dan qaytdi. Telefon raqamimiz. 90lik Ayting. 739 29 29. Salomat bo'ling aka, ishlar.